sahifa voqeasi quraysh mushriklari ko'rdilarkim iymon keltirgan musulmonlarning soni kundan kunga ko'paygani turdi bir munchalari bo'lsa habashistonga hijrat qilishib najoshiy himoyasida qaror topdilar muhojirlarni qaytarish uchun yuborgan vakillari esa g'arazlik hadyalari o'zlariga qaytarilib berildi alar bu safarlaridan maqsadga yetolmay beobro'y bo'lishib noumidlik bilan qaytdilar endi quraysh raislari bu yengilishlarga qarshi o'zlari uchun bir foydali ish chiqarish qasdida butun quraysh urug'laridan qo'shma bir ulug' majlis chaqirdilar bani hoshim bani muttalib bu ikki urug'dan o'zga borliq quraysh qabila boshliqlari bu majlisga hozir bo'ldilar yuqoriga ikki urug' bo'lsalar quraysh qabilasi ichida nasab jihatdan eng yaqinrog'i shular edi abu Talibning tashviqoti ila bularning mo'min mushriklari jonlari boricha barobar bir payg'ambarimizni himoya qilishga va'da berishgan edi mana shuning uchun bu majlisda qaraladigan masala shular ustida bo'ldi majlis ochilgandan so'ngra islom diniga qarshi har tomondan ko'p so'zlar o'tib eng oxirida bu ikki urugqa qarshi quyidagi moddalar qo'yilib bir qattiq ahdnoma tuzildi birinchi alar bilan savdo tijorat qilmaslik ikkinchi alarga qiz berib qiz olmaslik uchinchi ma'raka majlislarga ulardan hech kimni chaqirmaslik to'rtinchi bozordan va boshqa joylardan ularga oziq ovqat jinsidan hech bir narsa oldirmaslik beshinchi atrofdan kelganlarni ularga qo'shmaslik oltinchi alar bilan qaysi holda bo'lsin so'zlashmaslik qisqasi musulmonlar va ham ularni himoya qilguvchilar haqida har qanday yomonlik bo'lsa ayamasdan qilishlik bu ahdnomada bor edi mana shu mazmunda ahdnoma yozishib quraysh raislari tasdiqlashgandan keyin buni buzishga hech kim yo'l topmasin va bu qilgan ahdimiz mustahkam bo'lsin deb ahdnoma sahifasini baytulloh ichiga osib qo'ydilar shuning bilan majlis tarqaldi va musulmonlarga hech ko'rilmagan ulug' bir balo boshlandi alar bu ahdnoma ta'siridan oldilarida og'ir kunlar borligini shu kundan boshlab sezdilar makka shahrining turli tomonida tarqoq holda o'ltirishgan ikki urug' ahli o'z ichlaridagi musulmonlari ila barobar ehtiyot yuzasidan ne ko'rgulik bo'lsa bir joyda bo'laylik deyishib abu tolib jilg'asi degan o'ringa ko'chishib kirdilar payg'ambarimizni o'rtalarida saqlash uchun barchalari bir mahallaga to'plandilar shundoq bo'lib bu ahdnoma sababidan musulmonlarga kelgan og'irchilik qattiq kunlar uzilmay uch yilga cho'zildi bu muddat o'tgunchalik jilg'i ichida qamalgan holda qoldilar musulmonlarning turmush hollari kundan kunga og'irlashib xalq bilan ichkari tashqari aloqalari uzildi har tomonlama tirikchilik to'g'risida ko'p qiynaldilar endi ish shu holga yetganda rahmati ilohiy qo'zg'olib quraysh raislaridan ushbu nomlari bilan yozilgan olti kishi xishom ibn amr zuhayr ibn abu umayya mutim ibn adiy navfal ibn abdumanof manof abul baxtariy zama ibn asvat bir kecha o'zaro o'tirishgan majlislarda bu ahdnoma ustidan so'z chiqdi birovlari turib aytdiki bu andoq muruvvatsizlik ishdur qurayshning ikki urug'i ochu zorlikda qirilishga keldi shular ichida har qaysimizning qavmu qarindosh og'a inilarimiz bordur abul hakamning bizga o'xshash ularning orasida amma xolalari bo'lsa edi ilgariyoq ahdnomani o'zi buzishga boshlar edi deganida hammalarning hayollari buzildi bu kuni yuqorida nomlari yozilganlardan hishom ibn amr zuhayr ibn abu umayya oldiga keldi bu kishi esa payg'ambarimizning ammalari otika o'g'li edi anda hishom ey zuhayr bani hoshim sening o'z tog'alaringdir alar shu ochu yalang'ochlikda xor zorlik ila xalqqa aralashmasdan jilg'a ichida qamalib yotsalar endi sen shular holini ko'rib turib yeb ichib yurishga qandoq chidaysen qasam ila ayta olamanki agar abul hakamning tog'alari bo'lib shu holga tushsalar hech vaqt bu ishga rozilik berib turmas edi sening qarab turishingni ajab ko'raman dedi ey oqshom bu ishda işte yolg'iz mening qo'limdan nima kelur agar biror kishi menga qo'shilsa edi xudo haqqi bu ahdnomani buzishga boshlar edim dedi zuhayr anda xshom andoq bo'lsa senga bir yo'ldosh topdim u ham bo'lsa o'zimman dedi buni anglashi bilan zuhayr yana bir kishi topishga buyurdi endi ish shu bilan boshlangani turdi so'ngra xom bu yerdan chiqib mutim ibn Adi oldiga kelib ey mutim Abdu Manof naslidan ikki urug' halok bo'lishiga sen rozimi ul rahimsizlarning ko'ngli uchun shundoq jabru zulm ustida qarab turdingmi agar boshqalar haqida ish shu holga yetgan bo'lsa edi sizlardan ilgarroq bu ahni tashlar edilar dedi bu so'zdan mutim qattiq ta'sirlandi va dedi men yolg'iz kishi bu ahni buzishga qandoq jur'at qilaman dedi yolg'iz emassan dedi shom kim edi u men ikkinchi bo'lib senga bu ishda işte yordurman uchinchini ham topib qo'ydim zuhayr ibn abu umayya hoy andoq bo'lsa to'rtinchi bir kishi topar esang bu ishning vujudga chiqishiga shak yo'qdir dedilar so'ngra shom zama ibn asvad qoshiga kelib yuqoridagilarga degandek so'zlar bilan buning ham hamiyatini qo'zg'adi bu ishda işte, bizdan boshqa kimlar bor deb so'raganida yuqoridagilarni ko'rsatdi shundoq bo'lib bu olti odam bir kecha yashirin ravishda makka shahrining yuqorisi hajjun degan joyda shu masala ustida yig'ilishdilar va shu majlisda sahifa ahdnomasini buzishda ittifoq ila barobar turishga qattiq va'da berishib tarqaldilar bu masalani qo'zg'ash uchun so'z chiqarishni zuhayr ibn abu umayya o'z ustiga oldi qurayish raislarining odatlaricha ertalab baytulloh oldiga yig'ildilar shu chog'da zuhayr ibn abu umayya egniga oliy liboslar kiygan holda kelib baytullohni yetti aylanib tavof qildi so'ngra turib baland ovoz ila qichqirib shunday dedi ey ahli makka biz bunda o'z rohatimiz ila yeb ichib farog'atda yotsak Qurayshning ikki urug'i bani shom bani muttalib bular och ochu zorlikka qolib qirilishga yaqinlashgan bo'lsalar biz yiroqdan alarning achinarlik hollariga tomosha qilib tursak bu qandoq ko'ngli qoralik rahimsizlikdir. ulug' Alloh taolo oti ila ont ichamanki ul zulm xiyonatkorlik qora sahifa ahnomani yirtib parchalab tashlamaguncha turgan o'rnimdan o'lturmayman, dedi anda kabaning bir tarafida o'ltirgan abu jahl so'zni eshitishi bilan o'rnidan sakrab turib bu sahifa hech qachon yirtilmaydi ahdnoma shartlari hech vaqt buzilmaydi bu so'zni bekor aytursan deb shovqin soldi bunga qarshi zama ibn asvat turib sen bekor aytursan buni buzmaguncha qo'ymaymiz aning turishiga rozi emasmiz dedi bu ikkovini quvvatlab mutim ibn adiy sizlarning so'zinglar to'g'ridir boshqalar xato so'zladi bezormiz bunday ahdnomadan va uning ichida yozilgan shartlaridan ham dedi eng oxirida shom ibn amir ham ular so'zlarini quvvatlab chiqdi quraysh raislaridan bo'lgan bu olti nafar odam tarafidan qilingan bu hujumni ko'rib abu jahl hayronlik ila hoy bu ish bu joydan boshqa bir o'rinda ilgariyoq tayyorlangan ekan yo'qqiersa olti odamning so'zi bir o'qdek otilmas edi deb sukutga majbur bo'ldi abu tolib bu ishning natijasini kutib bir chetda o'tirgan edi aning oldiga payg'ambarimiz kelib dedilarkim birodarim jabroil shundoq aytur alarning baytulloh ichiga osgan ahtnoma xatlarni olloh ismidan boshqa harflarni araza degan yog'och qurti tamom yeb bitiribdur abu tolib bu so'zni eshitishi hamon so'z bo'lib turgan majlis ustiga kelib ey quraysh xalqi shu hozirda qarindoshim o'g'li muhammad bu sahifaning olloh harflari yozilgan joyidan boshqa yerlarni butunlay araza qurti yeb qo'ydi deydur endi ishimiz osonlashdi borib ko'raylik agar muhammad aytgani to'g'ri chiqsa bu ahdnoma shu kundan boshlab buzilgani bo'lsin agar so'zi to'g'ri chiqmay qolsa anda o'zim qo'lim bilan muhammadni ushlab sizlarga topshiray dedi so'ngra mutim ibn Adi sahifani olib yirtib tashlash uchun o'rnidan turdi kelib qarasa xat boshiga yozilgan bismiallohumma bor joydan boshqasini qurt yeb qo'yibdir yolg'izgina shu harflarning o'rni osilganicha turibdir bu qandoq qudrat turkum sahifa ahtnomasini buzishga kirishgan bu olti kishi ichida birortasi bo'lsin hali islomni qabul qilmagan edi balki barchalari bu ahnomani tuzishga qatnashgan quraysh raislari edilar allohning irodasi bo'lib edi alarning o'z qo'llari bilan yozib buzilmaslik uchun baytulloh ichiga osishgan ahdnomalarni yana o'zlariga yirtkazdi va bu sahifada ikki turlik mo'jiza ko'rsatdi biri payg'ambarimizning bergan xabarlari to'g'ri chiqishidir ikkinchisi shuki araza qurti nohaq zulm so'zlar yozilgan joylarni butunlay yeb bismikallohimma yozilgan joylarning o'zigina qolishidir mana shunchalik oshkora mo'jiza ko'rib tursalar ham yana ularning toshdek qotgan ko'ngillari yumshamadi shuning bilan har holda sahih va balosi musulmonlar boshlaridan ko'tarilib qamalib yotgan jilg'a ichidan chiqdilar bu voqea esa tarixiy kitoblarda ulug' bir voqealardan sanalur payg'ambarimizning amakilari abu tolib yuqoriga olti nafar odamning bu haqda qilgan xizmatlarini taqdirlab bu ne'matning shukronasi uchun arablar odaticha uzun bir qasida aytib alarni tarif tafsif qilgan bu she'rlari siyrat kitoblarida mashhurdir bu voqeadan keyin musulmonlar yana xalqqa aralashib tirikchilik aloqasida bo'ldilar payg'ambarimiz ham sekinlik bilan xalqni dinga da'vat qilishda davom etdilar Quraysh mushriklari buni to'sishga boshqa hech chora topolmay atrof arablaridin kelgan kishilarni mumkin qadar payg'ambarimiz bilan ko'rishtirmaslik yo'liga kirishdilar tufayl ibn abu amirning islomga kirishi shu orada daus qabilasi raislaridin tufayl ibn abu amir degan kishi payg'ambarimiz bilan ko'rishish niyatida makkaga keldi bu odam esa qabila raisi bo'lishi bilan birga arablar ichida atalgan shoirlardin sanalgan izzat obro' egasi edi shuning uchun buning kelishi ila barobar quraysh raislaridan bir nechalari kelishib u bilan ko'rishganidan so'ngra ey tufayl sen bizning yurtimizga kelding eshitgandursan o'z ichimizdan shunday bir odam paydo bo'ldi buning to'g'risidan ishlarimiz ko'p qiyinlashdi birligimiz buzilib oramizga dushmanlik tushdi ana ko'rar bo'lsang kelishgan chiroyli yuzi bor sehrdan ortiq ta'sirlik so'zi bor bolani otadin inini og'adin xotinni eridin so'zi bilan ajratdi endi buning sehridan senga ham yuqib qolib bizga tushgan vayronlik hodisalar sizlarga ham tushib qolmasin deb qo'rqib keldik buning iloji shuki aning yuzini ko'rmay aytgan so'zini eshitmay bir og'iz so'z qilishmay eson omon o'z yurtingga qaytib ketar bo'lsang shundagina omon qolursan bo'lmasa o'zingga bir og'ir ish orttirib ketishingda shak yo'qdir dedilar mushriklar shu misollik so'zlar aytib ani qattiq qo'rqitdilar u ham bo'lsa bu so'zlar ta'siridan payg'ambarimiz bilan ko'rishmasga Bolson, qalib, oz Kormaske, yok, türüp, çahda, türüp, qalib, bir oz bo'lsin so'zlarni eshitmaslikka ko'nglida jazm qilib o'z yurtiga qaytmoqchi bo'ldi ko'rmasga ko'z bog'lab yurishning iloji yo'q ammo so'zlarni eshitmasligi uchun qulog'iga paxta tiqib oldi shu hol ila ertalab turib baytullohga chiqdi shu chog'da janob payg'ambarimiz namozda turib qiroat qilar edilar bu odam payqamasdan yaqinroq borib qolib qulog'iga ajib bir yaxshi so'zlar eshitildi so'ngra bu kishi o'z uz o'ziga ey voy manga nima bo'ldi yaxshi yomonni ajratgan so'z maqomini bilgan bir kishi bo'lsam uzoq yerdan ataylab kelib u kishining dushmanlari so'zi bilan o'ziga ko'rinmasdan andin bir og'iz so'z eshitmasdan qaytib ketsam el yurtimga nima deb borurman bu ish men uchun eng cho'ng ayblardan bo'lmasmi yaxshisi shulki o'zi bilan ko'rishay aytgan so'zlarni payqab qaray agar yaxshilik bo'lsa izlaganim shudir aniq qabul qilishim kerak agar bundoq bo'lmay quraysh xalqi degandek bo'lsa ani o'ziga otib tashlab qaytaverishim kerak meni bu ishga kim zo'rlay oladi degan fikrga kelib bir chetda o'ltirdi bir fursat o'tgandan keyin payg'ambarimiz ham namozlaridan bo'shab uy sari qarab yurdilar u kishi ham orqalaridan xiyol o'tmay masjiddan chiqib ustilariga kirdi va ey muhammad qamlaring sening haqqingda har turli so'zlar qilib meni qo'rqitdilar olloh otiga qasam qilurmanki so'zingni eshitmaslik uchun qulog'imga paxta tiqib masjidga kirsam namozda qiroat qilib turganingni ko'rdim men bu so'zni eshitmay desam uni xudo xohlamagan ekan eshitib qoldim qarasam qulog'imga yaxshi o'qildi endi ey muhammad bu ishni menga haqiqati bilan bayon qil dedi anda payg'ambarimiz islom asosini bayon qildilar tavfiq topib shahodat aytib iymonga musharraf bo'ldi so'ngra u yo rasululloh men o'z qavmim ichida qadrim ulug' so'zim mo'tabar kishidurman endi men borib alarni dinga da'vat qilurman nima karomat keltirding deb mendan so'raydilar duo qiling alloh taolo bu ishda işte menga yordam qilgudek bir karomat ato qilsin dedi payg'ambarimiz ham ey bor xudoyo anga bir nishona ko'rsatgin deb duo qildilar shu bilan xo'shlashib o'z yerlariga qadam qo'yar chog'ida xudo qudrati bilan yongan chiroqlardek peshonasiga bir nur paydo bo'ldi buni ko'rib ey bor xudoyo yuzimdan boshqa joyda bo'lsin o'z dinidan chiqib yuzi buzilib tur degan so'z bilan yomonlar tarafidan tanaga qolmayin deyishi bilan darhol ul nur yuzidan yo'qoldi qamchisining uchida osilgan qandildek bo'lib to'xtadi yiroqdin ko'rishgan odamlar hayron bo'lishib qarab turdilar shundoq alomat bilan o'z uylariga kelib tushdi dastlab ulug' yoshlik qari otasi u bilan ko'rishgani keldi anda o'g'li ey ota mendan yiroq yuringlar men muhammad diniga kirdim dedi anda butun oilasi ittifoq ila sen qaysi dinda ersang bizlar ham shu dinda bo'larmiz", deyishib barchalari dinga musharraf bo'ldilar shu bilan oilasida musulmon bo'lmagan hech kishi qolmadi ammo Daus qabilasini islomga da'vat qildi dersa ko'pchilik arablar qanday qilar ekanlar ularga qarab turaylik deb kechiktirdilar u esa yana qaytib payg'ambarimiz huzurlariga keldi va "Ya rasululloh qavmni qanchalik dinga da'vat qilsam ham ular qabul qilishmay meni hijolatga qo'ydilar duo qiling Alloh ularni haloq qilgay dedi payg'ambarimiz «Ya rab davs xalqini hidoyat qilgaysan deb duoi xayr qildilar ey tufayl qavmingga borib yumshoqlik ila davat etgil deb aniq qaytardilar payg'ambarimiz madinaga hijrat qilganchalik bu kishi o'z qavmlarini dinga da'vat qilib turdi alardin bir qanchalar iymonga kirsa ham tamom qabila dinni qabul qilmadilar hijrat qilib madinaga kelganlaridan so'ngra davs qabilasidan iymon keltirgan saksondan ko'p musulmonlar bilan madinaga kelib payg'ambarimizning vafotlarigacha shunda bo'ldilar so'ngra hazrati abu bakr siddiq xalifalik davrlarida bosh ko'targan musaylama kazzob payg'ambarlikka davo qilib chiqdi unga qarshi yuborilgan islom askarlariga qo'shilib o'g'illari ila tufayl ham urushga bordi u urush oldida shundoq tush ko'rdi og'zidan bir qush chiqib uchib ketibdi boshidan sochlari olindi so'ngra bir xotin kelib uni ushlab o'z ichiga kirgazib yubordi o'g'li urushdan kelib otasini ko'p izladi lekin uni topolmay qaytib ketdi uyg'ongandan keyin sochimning tushimda olingani ersa bu urushda boshimning olinganidir og'zimdan chiqqan qush bo'lsa u mening ruhimdir xotin kishining farjiga kirishim yerning bag'riga kirgizib meni ko'mgaylar alloh taolo menga bu urushda shahodat nasib qilar ekan o'g'limga qattiq jarohat yetib menga qo'shilishni izlasa ham oxir salomatlanur ekan deb ko'rgan tushiga o'zi shundoq ta'bir berdi uning deganidek o'zi bu urushda shahid bo'ldi o'g'li qattiq yaralanib uzoqda sog'aydi alloh bulardan rozi bo'lsin